Assalomu alaykum hammaga. Abbos bilan Amirxon. Shouga keldik. Bekzod, Odilxon, qarachi. Amirxon shouda hammasini ko'rasiz. Bilani. Assalomu alaykum. Sizlarni yaxshimisiz? Yaxshi. Qarachi. Kutinglar. Bosmonamiz bu yerda demak maxsus vakillar ekan. Face. O'rtaroqga turish. O'rtaroqga. Kechirasizlar, o'rtaroqga turing, rashk o'rtaroqga. Bosmon. Xo'p, narvani. Bosmon o'rtaroqga. Bo'ldi, asab bilan. Xo'p, yaxshi turinglar, asab joyiga. Oplagan joyin. Keyinchalik Bitta savolimga javob ber. Maqsad jangmi piyar? Kelajakda jang. O'sha yerda jarayonda aytdim. Kelajakda urushaman dedim. Kelajakda niyat qilaman aka dedim. Mana shunaqa deb to'g'risini aytdim. Kelajakda ha, Bobur Qurbonov bilan Shohasayn aka vaziyat qanaqa bo'ldi? Ha, qo'y Bobur Mobir chiq, urushilgan bo'lsa. Videoni davom ettirishdan oldin O'zbekistonda eng ishonchli bukmeker kompaniya Mosbetni tavsiya qilmoqchi edim. Mosbet orqali har qanday sport, MMA, futbol, boks, kibersportda omadingizni sinab ko'rishingiz mumkin. Sotsiya uchun 3 million so'mgacha bonus qo'lga kiriting. Mosbet saytida Uzcard orqali pul kiritish va pulni yechib olish mutlaqo komissiyasiz. Shuning uchun hozirroq O'zbekistonning eng ishonchli bukmeker kompaniyasiga kiring va sevimli sportingizni qo'llab-quvvatlang.